Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu lilmuttaqin. Assalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Handak, müşrikler kelişigi yakın kevla bulundu. Handak'ın çukurluğu yıkançıydı. Yeni kançıydı. Uzunluğu yıkançıydı. Çukurluğu şundaki kevlandaki onun içine çüşüp bayan insanla çıkışlığı ağır olsun. Yani çıkamasın. Eni, şimdi bir enliği kılıp kavlandı ki, otlar sakirak ötemiydi yani boşluğu gerek. Fakat gene bir sara asıl otlar olsa, fakat şunlar ötüşü mümkünlüğü. Endi uzunluğu ise, Madinanın şımalını tolalı geçe egellegenidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem handakını kavlu etkenleri de sahabaları bilen, bir Arabi geldi, İslam'la kabul kıldı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ondan ismini mi de soradı? O, Cuayn dedi. Yani bir haşaratını namına etti. Peygamberimiz bu hunu gitsin eken. Bunu özgürtir dedi. Sen bir günden başlayıp amırsan dedi. Arabi ha bir günden başlayıp beni amırman dedi. Ve bana şu bulgen işini sahabalar neşit kılıçtı. Semmâhu ba'da cuaylin amra ve kâne li yevmil ba'si zahra. Yani sahabalar handak yavlaştığında neşit etişerken Kuba Mescidi ve Mescid-ül Nebevi'ni kurarken de etken neşidlerine etişerdi. Allahümme la ayşe illa ayşel ahira fagfir lil ansari vel muhacira. Abdullah ibn Ravaha bu neşidke yine koşup Vallahi levlallahi mehtedeyne ve la tasaddakne ve la salleyne fenzilen sekinete aleyne ve sabbitil akdame illa kayna. Bana şunu yıkılıp sahabalar neşide etip Handak'ın nihayesi yetkizişti. Müslümanlar işanıştı. Lekin münafıklar, fasıklar eşit ki bu içimizde biz düşmanında köplü giden, havatırdı, korkudu, kattıklı giden kazayı, hacetke, beymalar varıp yalama yapınız o. Bu Muhammed bizge gururunu, o dünyadaki katta memleketlerini galip bakılıştığını vada kılıyordu. Allah Teala ne dedi onların sözü hakkında? أستعذ بالله إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. Üşende münafıklar ve dillerde maraz bulgen kimseler Allah ve onun peygamberi bizlerge fakat yalan vaada kılgeykenler diye başladılar. Müslümanlar işen işte. Bana şu Handak vakıyasından bar yoğu 9 yıl ötüp Yani mana şu başarat aytilingan paytda musulmonlar eng tang ahvolda edi. Düşmanları ko'p. Bularning adad musulmonlarning adadlari oz. İki tomondan xavotir, och, qo'rquv, sovuq, hatto kiyim kechagan yetarli bo'lmasdan qiyin holatda turganda payg'ambarimiz dunyodagi eng katta ikkita mamlakatni fath qilishni va'da qilganini ishonishdi. Ana shu futuhotlar bor yo'g'i 9-10 yildan keyin amalga oshdi. 14-chi yili bundan 9 yil o'tgandan keyin Yarmuk ma'rakasi sodir bo'ldi. Rum mahzun bo'ldi. Musulmonlar Rum saltanatini yengdi. Ana shu aytilgan vaqtdan 10 yil o'tib, Hijratning 15-chi yilida esa Fors bilan hal qiluvchi bo'lgan Qodisiya ma'rakasi yuz berdi. Va mana shu ma'rakada musulmonlar g'olib bo'lishdi. Iroq va Forsning boshqa yerlari musulmonlarning qo'liga o'tdi. Hech kim o'ylamagan edi. Hiç kim oylamagan edi, qandaydir 9-10 yildan keyin bütün yer yuzidagi qudratli bo'lgan mamlakatlar musulmonlarga taslim bo'lishdi. Handak nihoyasiga yetib bo'ldi, mushriklar kelishdi. Handakni ko'rib hayron bo'lishdi. Abu Sufyon Handakni ko'rgandan keyin vallohi bu hilani arablar bilmaydi. Har tomonga yurib ko'rishdi. Madinaga kiriladigan shimol tomon to'laligicha Handak bilan to'silgan edi. Mushriklar Handakni ana shu Uhud tog'i tomonga joylashlikdan boshqa chora topolmadi. Abu Sufyon chora yo'qligini ko'rib turib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga odam jo'natdi. Ey Muhammad, qo'rqdingmi Handakni olib olsan? Qo'rqdingmi? Rasululloh javob berdi, urush hila. O'ta olsang o't dedi. Lekin o'tishlikka biror bir chorasi asbobi yo'q. Quraysh mushriklarining oldida faqatgina ikkita yo'l turardi. Birinchisi, yo Handakni oxlab o'tishlik, yoki musulmonlarning orqa tomonida turgan Banu Qurayzani o'zlari tomonga og'dirib,
musulmonlarga ular orqa tomondan hujum qilsa, musulmonlarni mana shu yo'l bilan yengish mumkin edi. Yo Banu Qurayzani o'z tomonga o'tirish yoki Xandaqni oqlab o'tishlik. Musulmonlar Xandaqni himoya qilib turgan musulmonlarning adadi 3000 kishi edi. Düşmanın koşun ise 10 milyondan ziyadeydi. Yani bunu katta adattaki koşun, Müslümanlarını Handak'ta bir tamamını da avarak durup, ikinci tamamından ötüp geçişlik mümkün edin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3000 kişiye tınımsız ravişte Handak'ın hemen kısmını korulup duruşuydu, büyürdü. Abu Sufyan neme iş kılıçı hakkında fikir kıldı. Çünkü Handak'ta ahlak otama yaptı. Demek yagona chora qilyapti. Banu Qurayza yahudlarini payg'ambarimiz bilan qilgan sulhiga xiyonat qilib, musulmonlarga hujum qilishlikka ko'ndirishlik kerak edi. Madinada payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qolgan ayol va bolalarni bitta qo'rg'onga, bitta qalaga jamlab qo'ygan edi. Erkaklarning hammasi Xandaqni himoya qilishlikka chiqqanligi sababli ularning oldida deyarli erkaklar qolmagan edi. Faqat yosh katta kishilar jang qilishlikka quvvati bo'lmagan odamlar qolgan edi. Abu Sufyan Banu Qurayzaga odam yuborish haqida fikr qildi-da, kimni yuboradi? O'zi bilan birga kelgan yahudlarni jo'natadi. Ular ham yahudi, Banu Qurayza ham yahudiylar. Mana shu Xanda g'azotini, to'dalarni yig'ilishiga sabab bo'lgan Banu Nazirning sayyidi Haya ibn Ahtabni Abu Sufyan chaqirdi. Hamda unga sen borib Banu Qurayzani bizga yordam berishga ko'ndirsang, ishimiz oson hal bo'ladi dedi. Haya ibn Ahtab aylanib o'tib Banu Qurayza qal'asiga yetib bordi. Banu Qurayzaga yetib borganida Banu Qurayzaning sayyidi Ka'b ibn As'adni chaqirib, u bilan gaplashmoqchi bo'ldi. Ka'b ibn As'ad uni chaqirig'iga javob bermadi. Yo'q dedi, sen bilan gaplashmayman dedi. Haya aytdi, "Ey Ka'b, sen sözümge kulak sop koy, kulak. Kendime kısayın kulak, fakat kulak sop koy." Ka'b ibn As'ad akıllı adamdı. Eğer onu gapı geçirse, o albatta hıyanat kıldık geldi. Maksadını biledi. Eğer onu atkeni geçirdiğim olsa, gapı geçirse, Banu Qurayza'ya, huttu Banu Nazir'de künü çüştüğü de korktu da, seni künün yokşap künün bu kalışını halanıyla. Hullas, her kança hareket kılmasın, Ka'b ibn As'ad hayaya cevap vermedi. Oxiri Haya ibn Ahtab qilgan hiylasi shu bo'ldiki, sen dedi Ka'bga, dasturxoningdagi ozgina ovqatingni mendan qizg'inyapsan dedi. Sen baxilsan dedi. Mana shu gap Ka'bga ta'sir qildi. Odamlar meni baxil deyishmasin dedi-da, kirgizinglar dedi. Shunday qilib Banu Qurayzani oldiga Haya ibn Ahtab keldi. Kelib sayyidlarni yig'ilishligini talab qildi, yig'ilishdi. U ularga men sizlarga azizlikni olib keldim. Men sizlarga sharafni olib keldim. Arablarni sayyidlarini yig'ib keldim. Qurayshni, G'atafonni, Banu Sulaymni, Ahobishni, butun arablarni olib keldim. 10 ming qo'shinni olib keldim. Muhammad bilan sulhni buzinglar. Muhammad sizlarga nima qilib beradi deb ularga shu gapini takrorlayverdi. Banu Qurayzani sayyidlari rozi bo'lishdi. Ka'b ibn As'ad bunga rozi emas edi. Lekin siqib ostida majbur bo'ldi. Shart turishida payg'ambarimiz bilan Banu Qurayza o'rtasidagi sulh qog'ozga yozib ilib qo'yilgan edi. Qog'oz olib yetib tashlashdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Banu Qurayzani doimiy ravishda qilayotgan harakatlarini kuzatib turgan edi. Odam jo'natardi, ulardan xabar olib turardi. Bu safar payg'ambarimiz Sa'd ibn Mo'z va Sa'd ibn Uboda roziyallohu anhum ansorlarning sayyidlari sizlar boringlar, Banu Qurayzadan xabar olib kelinglar. Agar ular ahdini buzmasdan turishgan bo'lsa, ya'ni ular va'da berishgan edi. Orqa tomondan xotirjam bo'ling Muhammad, biz senga qarshi qanday harakat qilmaymiz deyishgan edi. Agar shu ahdida turgan bo'lsa, kelib ochiq e'lon qilinglar hamma eshitsin dedi. Yo agar xiyonat qilgan bo'lsa, menga bir kelib bir ishora qilinglar, men tushunib olay shu ishoradan dedi. Bu ikki ansori Banu Qurayzani yeriga borganida ular bilan so'zlashmoqchi bo'lganida Banu Qurayza yahudlari bularni qattiq haqorat qilishni boshladi. Shunda o'rtamizda ahd bor, kelishuv bor, sulh bor dedi. Hech qanday ahdam, sulh ham yo'q dedi. Xiyonat qilganliklarini ochiq aytishdi.
Sa'd ibn Ubadah roziyallohu anhu bunga chidamadida, ular ham so'kishni boshladi. Sa'd ibn Mos, "Ey Sa'd, to'xtang" dedi. "Endi bular bilan biz o'rtamizda bo'ladigan ish so'kishlik bilan tutmaydi" dedi. Ya'ni xiyonat qilishdimi? Endi so'kishlik bilan ish tutmaydi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga qaytib kelishdi ikki sahoba. Endi xiyonatni aytish kerak. Payg'ambarimiz shunday aytganki, agar sulhda turgan bo'lsa, e'lon qilinglar. Agar xiyonat qilishgan bo'lsa, ishora qilib qo'yinglar dedi. Bu sahobalar nima qilishdi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanday xabar bilan keldilar dedi. Adl va qora ya Rasululloh. Adl va qora ya Rasululloh. Ya'ni avvalgi darslarimizda aytib o'tdik. Adl va qora ikkita kofir qabilalar musulmonlarning ichidan sahobalarni oldab olib ketib qatl qilishgan edi. Ya'ni musulmon bo'ldik deb bu sahobalarga omonlik berdi deb va'dalarni berib turib xiyonat qilgan edi. Ya'ni adl va qora ya Rasululloh, ya'ni xiyonat dedi. Payg'ambarimiz buni eshitib, Allohu akbar, abshiru bin nasr. Allohu akbar, g'alaba muborak bo'lsin dedi sahobalarga. Ko'pchilik tushunmadi. Xabar. Chunki Rasululloh Allohu akbar deyaptimi? Demak, ular ahdida turib tikan degan shunchaga bordi. Lekin bu xabar uzoq turmadi maxfiy. Fosh bo'lib ketdi. Banu Qurayza orqadan xiyonat qilganligi musulmon qo'shini o'rtasida yoyilganidan keyin bu juda bir salbiy, qattiq bir ta'sirni ko'rsatdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldida turgan munofiqlar kelib, "Ya Rasululloh, uyimiz orqa tomoni ochiq edi. Inna buyutana avro." Shu orqa tomondan hujum bo'lib qolsa, ayollarimizni, bolalarimizni himoya qilishimiz kerak. Ruxsat bering dedi, payg'ambarimiz javob beradi. Ularni ketganligidan ta'sirlanib, juda ko'pchilik musulmonlar ham ketib qolishdi. Banu Qurayzani qilgan bu xoinona ishining oqibatida payg'ambarimizning oldida turgan 3000 askardan 2700tasi qaytib ketdi. 10dan 9i qaytib ketdi. Payg'ambarimiz bilan Xandaqda oldi bor yo'g'i 300ta sahoba qoldi. Banu Qurayza xiyonat qilganidan keyin birinchi qilmoqchi bo'lgan ishi Madinada qolgan ayol va bolalarni asir qilib olib kelmoqchi bo'lishdi. Chunki bilishar edi, erkaklar hammasi o'sha Xandaqda himoyasida. Ayollarni va bolalarni to'plab qo'ygan bir qalani ham bilishar edi. Birinchi bo'lib kelinglar, shularni asir qilib olib ketaylik, cho'ri qilib deyishdi. Bir qancha josuslarni ana shu qal'a tomonga qarab jo'natishdi. Bu josuslar qal'a yaqin joyga kelishdi-da, ichidan bitta odamni jo'natishdi. Borib bilibki, erkaklar bormi yo'qmi. Bu josus sekin berkinib ketayotganda uni qal'ada turgan payg'ambarimizning ammasi Sofiya binti Abdulmuttolib roziyallohu anha ko'rib qoladi. Ya'ni kelyapti. Agar hozir kelib qo'rg'onda himoya qiladigan erkaklar yo'qligini bilsa, hujum qilib olib ketishligini bildi. Va shoshilib pastda turgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shoiri Hasson ibn Sobitni oldiga tushdi. 70 dan o'tib qolganda u kishining yoshi. "Ey Hasson" dedi. "Uni josus qatl qildi. Agar qatl qilmasang, xabarni bilib ketadigan bo'lsa, musibat bo'ladi" dedi. Hasan roziyallohu anhu qari odam edi. "Men" dedi, "jang qila olmayman, qarib qoldim, kuchim yetmaydi" dedi. Shunda mana shu sahobiy ayol urush libosini kiydi, belini mahkam chigdi va qo'liga katta bir ustunni olib, ana shu josus keladigan yo'lda poylab berkinib turdi. Haliki josus sekin berkinib kelyapti-da, to'satdan shunday yashiringan joydan chiqdi-da, qo'lidagi soyil bilan boshiga bir chopdi. Josus yiqilib tushdi. Xanjarni oldida boshini tanasidan shunday ajratdi, kallasini bu yoqqa sudradi. So'ngra qal'ani ustiga chiqib turib, sheriklarining kelishini kutib turgan yahudiylarga qarab kallani shunday uloqtirdi. Challa ularni oldiga tushganda ular, "Ha, qal'ada to'ldir erkaklar bor ekan" dedi. Va ayollarga hujum qilishlikdan, bolalarga hujum qilishlik fikridan qaytib ketishdi. Mana shu sahobiy ayolni qilgan qahramonona ishi bilan Madinadagi ayol va bolalar omonda qolishdi. Ya'ni o'zida bo'lgan bir shijoat borki, o'g'li Zubayrga bergan bu ayol. Zubayrni avvalmi tarbiya qilgan onasi edi. Shuning uchun bolalarni onalari tarbiya qiladi. Qamal og'irlashdi. Chunki 3000 ta odamning 2700tasi ketib qolgandan keyin albatta musulmonlarga bu holat og'irladi. Mushriklar har qanday qasiga Xandaqdan oqlab o'tishga harakat qilishdi, musulmonlar esa qaytarib turishar edi. Holat nihoyatda og'ir bo'ldi musulmonlarga, birodarlar, chunki oldida 10 ming qo'shin,
ularning ro'parasida bor yo'q 200 odam turibdi. Bular qorni och, adablari oz, sovuq, qo'rquv ikki tomondan orqadan Banu Qurayza hujum qilishi mumkin. Bu shunday bir tang, qiyin holat bo'ldiki, Alloh taolo bu haqida oyatlar nozil qildi. Astagfirullah billah izja'ukum min fawqikum va min asfala minkum va izzaghatil absar va balagatil qulubul hanajir va tazunnuna billahi zununa. O'shanda ular sizlarning yuqori tomoningizdan ham, sizlardan quyiroq tomondan ham bostirib kelgan edilar. O'shanda ko'zlar tinib, yuraklar bo'g'izlarga tiqilib qolgan va sizlar Alloh haqida turli gumonlar qila boshlagan edinglar. Ya'ni ko'zlar tingan qo'rquvdan, yuraklar bo'g'izga tiqilib qolgan. Bu oyatlarni mazmunini, bu oyatlarni haqiqatini shu joyda turgan sahobalar yaxshi bilishgan. Eng qiyin holat bo'ldi. Va har qancha qiyin bo'lmasin, orqasiga qaytdi birodarlar. Xohlagan paytda mushriklar bu yoqqa o'tishi mumkin fursat bo'lib qolsa va xohlagan lahzada orqadan Banu Qurayza hujum qilishi mumkin. Musulmonlar qaysi tomondan musibat kelishini bilmasdan xavotir qo'rquvda turardi. Bir necha kun davom etdi mana shunday bir holat. So'ngra mushriklarning bahodirlaridan, pahlavonlardan 5 kishi asl otlarni mingani, sar otlarni minishganida Xandaqda tor joyni topishida oxlab musulmonlar tomonga o'tishdi. 5tasi. Bular Ikrima ibn Abi Jahl, Amr ibn Vud, Nawfal ibn Abdullah ibn Muawiya, Barar ibn Hattob va Hubayra ibn Abi Wahblar. 5alasi ham mushriklarni bahodirlari, pahlavonlari. Musulmonlar tomonga o'tishdi. Man yubarif. Kim jang qiladi? Yakkama-yakka kim chiqadi? Birinchi bo'lib mushriklarning pahlavonlaridan Amr ibn Vud oldiga chiqdi. Chiqib turib, kim chiqadi yakkama-yakka dedi. Musulmonlar, sen kimsan deb so'rashganida Amr ibn Vudman dedi. Hech kim chiqmadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim unga qarshi chiqadi dedi. Hech kim chiqmadi. Amr ibn Vud jahiliyatdagi yengilmagan jangchilardan edi. Yoshi deyiladi, 80 ga kirgan 3 kundir. Ana shu kuni 80 ga kirgan, lekin quvvati cho'qqisi edi. Odamlar faqat ismidan qo'rqib qochishardi, jang qilishligidan emas. Nomini aytsa odamlar qo'rqardi. Hatto musulmonlarning bahodirlari ham chiqishlikdan, uni mahoratidan, uni mohirligidan qo'rqishdi. Amr ibn Vudman dedi. Payg'ambarimiz "Man yaxruju lahu" dedi. Kim unga qarshi chiqadi? Ali ibn Abi Talib, "Men ya Rasululloh" dedi. 24 yo 25 yosh dedi. Va urushdan qabr ko'pam mohir emas. Payg'ambarimiz yoshi ulug'roq, jangda bir mohirroq bo'lgan odamni chiqishligini kutdi. Ikkinchi marta payg'ambarimiz "Man yaxruju lahu" dedi. Ali roziyallohu anhu "Men ya Rasululloh" dedi. "Ey Ali, o'tiring" dedi. Uchinchi marta payg'ambarimiz "Man yaxruju lahu" kim chiqadi unga qarshi dedi. Uchinchi marta ham Ali "Men ya Rasululloh" dedi. Payg'ambarimiz xavotir olayotibdi-ki, "Ey Ali, u sizni qatl qilishdan xavotirdaman" dedi. Rasululloh ki Amr ibn Vudni mohirligidan xavotirda. "Ya Rasululloh, inshaalloh men uni qatl qilaman" dedi. "Chiqing" dedi. 24 ga kirgan Ali 80 ga kirib, quvvati cho'qqisida turgan, hali biror marta yengilmagan mushriklarning botiri Amr ibn Vudni oldiga chiqdi. Ali roziyallohu anhu tiyada chiqdi. Amr ibn Vud zo'r otda o'tiribdi. Amr Ali roziyallohu anhu ga qarab, "Kimsan?" dedi. Dedi, "Men Aliman" dedi. Amr, "Ali ibn Muoviyamisan?" dedi, "Yo'q, Ali ibn Abi Talibman" dedi. Ya'ni Abu Talibni arablar o'rtasida hurmati baland edi. Amr u tanirdi, Amr ibn Vud Abu Talib tanirdi. "Sen birodarimning bolasi ekansan, ey bola qayt orqangga" dedi. "Sendan ko'ra yosh kattaroq chiqsin" dedi. Ya'ni xolamayman men seni o'ldirishlikni dedi. Ali roziyallohu anhu aytdiki, "Ey Amr, menga yetib kelishicha, menga xabar berishlaricha, agar senga ikkita ishdan bittasini tanlashlik taklif qilinsa, bittasini albatta tanlar ekansan" dedi. "Ha" dedi. "Men senga ikkita narsani taklif qilaman" dedi. "Ikkita narsadan bittasini tanla" dedi. Amr nima dedi? "Birinchisi islomga kir" dedi. "Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad uning payg'ambari ekanligiga guvohlik berdi" dedi. Shu o'rinda ham da'vat.
Amr ibn Ud aytdi, menga bu narsani hojati yo'q, men kerak emas. Ikkinchisini aytdi dedi. Ikkinchisini dedi, An-Nizal dedi. Men bilan urush dedi. Amr ibn Ud aytadi, biron kimsa dedi, mendan qo'rqmasdan meni yakka-yakka olishga chaqiradi. Ya'ni yakka-yakka olishuvga chaqiradigan vaqtgacha yashayman deb o'ylamaganim dedi. Ya'ni hech kim uni yakka-yakka chaqirmas edi. Bunaqa gapni eshitaman deb o'ylamadim dedi-da, shart otidan tushdi, qilichi bilan otini bir urib chopib tashladi. Nima uchun? Ali piyoda kelgan edi. Ha bu otda o'tiribdi. Jang qilsa to'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni izzat nafsi g'ururi balatligidan otini bir urib chopib tashladi-da, ikkalasi ham bir-biriga teng bo'ldi. Ikki qo'shin qarab turibdi. Xandaqda bu tomonida, musulmonlar tomonida Ali bilan Amr o'rtasida jang boshlandi. Ali roziyallohu anhu ustiga Amr ibn Ud qilichini ko'tarib shunday bir qattiq zarba berganida Ali roziyallohu anhu qalqonini qo'ydi. Qalqonni zarba qattiqligidan bo'lib tashladi. Ali roziyallohu anhu orqaga tisarilib ketdi. Ali qalqonsiz qoldi. So'ngra Amrni atrofida aylanishni boshladi. Aylandi, ikkalasi bir-biriga tashlanib, shu chang ko'tarildi. Shu darajada bir qattiq jang bo'ldiki, shiddatli chang ko'tarilganligidan ikkalasi ko'rinmay, chang ichida qolib ketishdi. Mushriklar ham ko'rmayapti, musulmonlar ham ko'rmayapti. Mana shunday bir shiddatli jang bir soat davom etdi. Va hamma kuzatib turdi, qani chang tugaganda nima bo'ladi? Shu payt chang ichidan Allohu akbar degan takbir eshitildi. Payg'ambarimiz eshitib, Allohu akbar dedi payg'ambarimiz ham. So'ngra Ali roziyallohu anhu Amr ibn Ud'ni, mushriklarning eng nomi chiqqan qahramonini qatl qilib chiqqan. Shunda Amr bilan bu yoqqa o'tgan to'pda pahlavoni Amrni o'lganini ko'rganidan keyin Xandaqdan qochib orqaga qochishga harakat qilib qoldi. Uchtasi ulgib o'tib ketdi Xandaqdan xolos. To'rtinchisi Nafol ibn Muaviya. U ham qochishlikka harakat qilib qoluvdi, Zubayr ibn al-Avvam roziyallohu anhu yetib bordida otida yelkasiga qilich bilan shunday zarba urdiki, zarbani qattiqligidan yelkaga tushgan qilich otni egariga borib to'xtadi. Mushrikni ikkiga bo'lib tashladi. Muborazaga hech kim o'tmadi. Shundan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga mushriklar odam jo'natishdi. Ey Muhammad, Amr ibn Ud bilan Nafol ibn Muoviyani jussalarini bizga qaytarib bersanglar, sizlarga 10 ming kumush beramiz deydi. Yana bu ikki kishi nihoyatda bir hurmati baland edi bularning ichida. Payg'ambarimiz aytdi: "Nahnu qawmun la na'kulu samanal mauta." Biz o'liklarda pulini yeydigan qavm emasmiz, olib ketinglar dedi. Oborib Xandaqqa tashlashdi. Xandaq ruxsat berishdi, Xandaqdan ikkalasini ko'tarib ketishdi. E'tibor bering. Musulmonlar faqir, musulmonlar och, musulmonlar iqtisodiy qiyinchilik holatda bo'lsa ham 10 ming kumushni beramiz desa, o'likni pulini biz yemaymiz deb qatar berdi. Ya'ni musulmon odamning izzat nafsi qanday bo'lishi kerak? Taqvosi qanday bo'lishi kerak? Mana shunday holatda payg'ambarimiz olmayapti. Ozgina bir qiyinchilikda haromga qo'lini urib qo'yayotgan, 3-4 so'm kerak bo'lgan paytda protsentga pul olib qo'yayotgan, yo qandaydir bir harom tijoratga qo'l urib qo'yayotgan akukalarimizga aytamizki, rizqingizda bo'lsa, o'sha 10 ming so'm keladi. Haromga uzatsangiz ham, halolga uzatsangiz ham. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mushriklarning birligini sindirmoqchi bo'ldi. Chunki bir qancha qabilalar yig'ilib kelgan, shularda agar birligiga bir zarba bera olsa, musulmonlarga yaxshi bo'ladi. Rasululloh mushriklar tomonga odam jo'natib, G'atafon sayyidlarini payg'ambarimiz oldiga bir kelishligini talab qildi, maxfiy suratda. Mushriklar 10 mingta bo'lsa, mana shu 10 mingta qo'shinning 4 mingi G'atafon qabilasidan, deyarli qo'shinning yarmi. Agar bularni uylariga qaytarib olishga payg'ambarimiz yo'l topsa, demak dushmanning yarmi yo'q bo'ladi. G'atafon sayyidlari xo'p deyishdi va Xandaqqa tushib hech kimga bildirmasdan kelishdi. G'atafon sayyidlari, Uyayda ibn Hisn va boshqalar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga, sizlar Madinani tashlab qaytib ketinglar orqalariga dedi. Uyayda aytdi, xo'p, shunday qilamiz. Nima berasan bizga? Payg'ambarimiz aytdilar, men sizlarga Madina xurmosini, bir yillik hosilini, 1/4 beraman dedi. Ya'ni katta miqdordagi bu boylikni. Uyayda aytdi, yo'q dedi, hammasini berasan dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunga ko'nmadi. O'zi asli g'atafonliklar o'lja deb kelgan.
Endi agar o'lja jangi jadasi shunday berilsa, aynan muddao undan tashqari xandaqdan o'tisha olmayapti, hech narsa qilisha olmayapti. Shuning uchun rozi bo'lishdi. Hammasini berasan deb. Payg'ambarimiz ulamadi. Xullas bir qancha bir tortishuvlardan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir yillik xurmoni mevasini, hosilini yarmini berishlikka rozi bo'ldi. Xatafonliklar rozi bo'lishdi shu haq evaziga. Sonra payg'ambarimiz aytdilar, bu ittifoqimizning bitta sharti bor. Ansorlarning roziligini so'rab qo'yishimiz kerak, chunki xurmo ansorlarning bog'idan olinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ansorlarning sayyidlari Sa'd ibn Mu'oz va Sa'd ibn Ubodalarni chaqirtirdi. Bu hozir Banu Qurayzadan so'kishib kelgan ikkita sahoba. Payg'ambarimiz bu ikki ansoriga men g'atafonliklarga agar ular ortiga qaytib ketsa Madina xurmosining bir yillik hosilini yarmini berishga va'da qildim dedi. Nima deysizlar? Agar xo'p desanglar, bir yillik xurmoni yarmini beramiz, ular ortiga qaytib ketadi dedi. Ansorlarning odobini ko'ring. Shunda Sa'd ibn Mu'oz aytdi: "Yo Rasululloh, bu ish rahimi dedi. Alloh buyurdimi shuni dedi. Payg'ambarimiz yo'q dedi. Bu ishda o'zingizni bir rag'batingiz bormi? Siz xohlab yaxshi ko'rib qilyapsizmi dedi. Yo'q dedi. Men majburman dedi. Dushmanlarda bir birligini ketkizish uchun mustorman dedi. Shunda Sa'd ibn Mu'oz aytdi: "Yo Rasululloh, agar bu ish vahiy bo'lsa, shubhasiz itoat qilamiz dedi. Vahiy bo'lsa bo'yinsunamiz. Ayoq, agar bu sizni rag'batingiz, xohishingiz bo'lsa, sizni ko'ningiz uchun har qanday ishga tayyormiz" deydi. Sizni xafa qilmasligingiz uchun, sizni ko'ningiz uchun har qanday ish qilamiz. Yo, agar siz makr uchun, hiyla uchun, urush uchun majbur qilayotgan bo'lsangiz, Rasululloh. Bular deyapti. Ya'ni g'atafonliklar eshitib o'tiribdi Sa'dni javobini, payg'ambarimizga berayotgan javobini. Bular deydi g'atafonliklar. Bizdan bir dona xurmoni ham bekarga olishmasdi. Yo, mehmon qilib yegizardik bekarga, yoki sotardik. Bu jahiliyatda shunaqa edi. Endi Alloh bizni islom bilan aziz qilgandan keyin biz bekarga beramiz bu xurmoni. Bizning oldimizda ularga faqat qilich bor dedi. Uyaynatumni hisn bu ansoriylarda javobini eshitib hayron bo'ldi. 10 mingta qo'shin oldida, Banu Qurayza orqada, adadlari oz musulmonlarda. Shunday qiyin bo'lib tursa ham shunday javob beradi. Osonlikcha taslim bo'lmasligiga ahli yetdi Uyaynani ham. Payg'ambarimiz qarab turib, "Ey Uyayna" dedi, "Ish sen eshitganda qildi. Bo'lmadi" dedi. Va qaytib o'tib, mushriklar qatorida yana qolishdi. Qamal davom etdi. Birodarlar, Xanda g'azotining qamali 45 kun davom etgan. 1,5 oy. 300 ta odam 10 mingta odamni oldida turibdi. Har qanaqasiga o'tishga harakat qilishar edi, musulmonlar qaytarib turishdi. Musulmonlar charchaganlari borib damini olar edi, boshqa odam o'rnini egallardi. Hatto ba'zilari uyiga borib kiyimini almashtirib kelib, yaxshiroq tayyorgarlik ko'rib qaytib kelar edi. Sa'd ibn Mu'oz roziyallohu anhu uyiga borib kiyim-kiyimini almashtirib qaytib kelaman deb borganida Oyisha roziyallohu anha ko'radi u kishini. Qarasa ustida kiygan sovuti mustahkam pishiq bo'lmaydi. Ko'krak qismi ochiq qolgan bo'ladi. Oyisha onamiz aytadiki, shu yerdan bir xavotirdaman-da dedi. Haqiqatan Sa'd ibn Mu'oz qaytib keldi, kamon otishlik boshlandi ikki tomondan, ayni ochiq turgan ko'krakka kamon o'q kelib sayildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga olib kelishganida Rasululloh qo'li bilan sug'urib tashladi, qon otilib chiqishni boshladi jarohatdan. Har qanday yo'lini qilib ko'rishi qon to'xtamadi. So'ngra payg'ambarimiz temirni oldi, o'tga solib qizitib turib, ko'krakka bosib kuydirib yarasini to'xtatdi qonini. Kay oxirgi davo degan payg'ambarimiz, lekin payg'ambarimiz qaytargan kay bilan davolashdi. Qon to'xtadi, ozginadan keyin yana otilib ketdi. Payg'ambarimiz yana bir marta temirni olib kuydirib qo'yib qo'ydi. Qon to'xtadi, keyin yana otilib ketdi baribir. So'ngra payg'ambarimiz Sa'd ibn Mu'ozni Madinaga olib borib, Masjid Nabaviyda davolashlikka buyurdi. U kishi uchun alohida chodir tikib berildi. Masjid ichida ansorlarning ayollaridan bo'lgan Rufayda ismli ayol Sa'd ibn Mu'ozni davolab turdi. Islomdagi birinchi mubariza Rufayda roziyallohu anhu bo'ldi. Mushriklar qamalni cho'zilib ketgandan o'zlari ham qiylanishib, bugun qanday qilib bo'lsa ham o'tishimiz kerak deb shiddat bilan hamma qo'shilib birdamga hujumga o'tdi. Musulmonlar himoyalanishga majbur bo'lishdi. Bir to'p otliqlar
Ana şu müşrikler tomonda orqasidan aylanib bu yoqqa bu yoqqa o'tib turishdiki, biror bir fursat topilib qolsa o'tamiz bu yoqqa deb. Payg'ambarimiz ham bir jamoa musulmonlarni o'zi boshqarib, ularni qaytarib turdi. Shu kungi hujum, peshinda boshlangan hujum kun botgandan keyin to'xtadi. Shu darajada tinimsiz bo'ldiki, kun botgandan keyin mushriklar hujumni to'xtatganida Umar ibn Xattob kelib, "Ya Rasululloh, bugun bizni juda qattiq band qilishdi. Asr namozini zo'rg'a shomda yetkizib o'qib oldim" dedi. Payg'ambarimiz aytdi, "Umar, men asrda hali ham o'qiganim yo'q" dedi. Ya'ni ko'ring, 5 daqiqada bir namoz o'qib olsa bo'lardi asr namozini, lekin 5 daqiqa ham rohat olmadi. So'ngra payg'ambarimiz buyurdi, asr namozini o'qimaganlar so'ralganida adadini hayta katta edi. Ular bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avval jamlanib, avval asrni o'qidi, keyin shom namozini o'qishdi. Namozni o'qib olib Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sahobalarga qarab turib aytdiki, "Allohga qasam" dedi. "Yer yuzida sizlardan boshqa Allohga ibodat qilayotgan boshqa odam yo'q" dedi. So'ngra payg'ambarimiz duo qildi. "Allohumma astur avratina va amin ravatina. Allohumma munazzil al-kitob, sari al-hisob, ihzim al-ahzab, Allohumma hizimhum, zalzilhum." Mana shu duosidan keyin Alloh taoloni nusrati keldi. Mana shu duodan keyin Alloh taoloning nusrati keldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ko'ring, dushmanni to'sishlik uchun xandaqni qazibdi. 300 ta odam bilan tinimsiz 45 kun himoya qilib turdi, keyin duosini qilyapti. Ya'ni sabab ham qilinyapti, duo ham qilinyapti. Odamlarda hayotini qarasang, bittasini qilayotganini ko'rasan. Yo sababdan qilib Alloh bilan ish olmay qo'ygan, faqat mehnat qilayotgan. Yoki duo qilib u o'tirib olganini ko'rasan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ibratsiz bilan bizga insoniy sababda hammasini qilib turib duo qilyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Va duo ijobat bo'ldi. Na'im ibn Mas'ud mushriklar bilan Qurayshdan kelgan, musulmonlarga qarshi kelgan mushrikni qalbiga Alloh taolo shu vaqtda iymonni soldi. 45 kundan beri urushyapti kelib. Alloh taolo o'zi biluvchi zot. Birodarlar qanday qilib nusrat beradi o'zi biladi. Düşmanın içinden bitti adamın kalbine iman verdi. Bu Naim ibn Mas'ud eğer esimizden çıkmayan bulsa Uhud gazatı'ya sebep boyan haberi şükşah etken idi. Sulayk isimli Müslüman bilen Naim ibn Mas'ud arak içip oturup Naim ibn Mas'ud masb olup kervanla haberini aitip boyan idi. Eğer esmesiyle. Ana şu Naim ibn Mas'ud. Naim ibn Mas'ud kalbine Allah iman verdi. Müslüman'a tamamen ötüp geldi. Hiç kim davet kılmadı onu. Allah'a da hala yana bular ekan. Şunda keldi de Peygamberimizle uchrashib, "Ya Rasulullah" dedi. "Men sizi dininizga kirdim. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Yeni İslam'ga kirganimizni bittasiz, kirganimni bittasiz bilasiz" dedi. "Buyuring, nima qilay" dedi. "Iymon keltirsam itoat qiling. Siz bilan qolaymi yo nima qilay" dedi. "Enayim 10 mingta qo'shinda oldida 300 ta odam turdi nimayu, 300 bitta odam turdi nima" dedi. Katta ish emas. Lekin ularni birligiga bir putur yetkaza olasiz, ularni tarqatib yubora olasiz, shu ishni qiling dedi. Ya'ni qanaqa odam iymon kelyapti-da yana. "Ya Rasululloh, unda men yolg'on gapirishim kerak" dedi u. "Urush hila" dedi. "Bunga o'xshagan joyda mumkin. Gapiring" dedi. Naim ibn Mas'ud qaytib mushriklarning qarorgohiga qaytdi. Naim ibn Mas'ud Qurayshning ichida hurmatli kishi edi. Atafonda ham hurmati baland edi, hamda Banu Qurayza bilan bordi keldisi bor edi. Tez-tez Banu Qurayzaning oldiga borib kelardi. Mushriklarning qarorgohida tongini olib turib, Banu Qurayza tomonga aylanib o'tdi. Banu Qurayzaning oldiga bordi, sayyidlarning yig'ilishini talab qildi. Yig'ilishdi, Naim aytdi. "Meni kimligimni bilasizlar-a" dedi. "Bilamiz" deydi. "Muhammadga bo'lgan adovatimni ham bilasizlar-a" dedi. "Ha, shubha qilmaymiz bunda" dedi. "Sizlarga bo'lgan do'stligimni ham bilasizlar-a" dedi. "Ha" dedi. "Nimaga bu gaplarni aytyapsan" dedi. Naim aytdi, "Qavm" dedi, ya'ni ona 10 mingta qo'shin mushriklar. Madinani fath qilishidan noumid bo'lishdi. Ya'ni 45 kunda ola olmayapti. Endi orqaga qaytib ketishmoqchi ular dedi. "Agar qaytib ketsa, sizlar Muhammad bilan yolg'iz qolasizlar" dedi. "Muhammad bilan yolg'iz qolsanglar, Muhammadga qarshi quvvatlar yetmaydi" dedi. "Nimani maslahat berasan" dedi. Naim aytdiki, "Sizlar o'zingizlarga bir kafolat bo'lish uchun Qurayshning 10 ta bir sayyidlaridan o'zingizlarning oldingizda turishini talab qilinglar. Shunda tashab ketmaydi ular sizlar" dedi.
Yaxshi gapni aytding deydi. Ma'qul deydi. Naym ibn Mas'ud qaytib Qurayshni oldiga bordi. Bitta odam qilayotgan ish. Qurayshni sayyidlarini yig'ilishlikni talab qildi, hammasi yig'ilishdi. Nima deysan dedi? Meni kimligimni bilasizlar dedi. Bilamiz dedi. Muhammadga bo'lgan adovatimni bilasizlar dedi. Ha, bilamiz 45 kundan beri biz bilan jang qilyapsan. Banu Qurayza bilan bo'lgan do'stligimni ham bilasizlar dedi. Ha, bilamiz dedi. Ha, nima gap dedi? Menga xabar keldiki, Banu Qurayza Muhammad bilan sulhini buzganligiga pushaymon eshitdi. Endi ular Muhammadga aytishdi. Ey Muhammad, biz senga Qurayshning sayyidlaridan 10 tasini tutib bersek, sen ularni qatl qilib turib, biz bilan sulhni qaytadan tikkalashlikka rozi bo'lasanmi? Deyishgan ekan Muhammad ha debdi. Endi u sizlardan, Banu Qurayza sizlardan 10 ta sayyidlardan berishinglar talab qiladi dedi. Ular aytishki, agar sen haqiqatdan roz gapirayotgan bo'lsang, bu katta ish bo'ldi dedi. Abu Sufyon shubha qildi. Abu Sufyon o'zi borib aniqlab kelishni xohladi. Aylanib o'tdi, Banu Qurayzani oldiga kirdi. Ba'zi rivoyatlarda o'g'lini jo'natdi deydi. Abu Sufyon Banu Qurayzani oldiga kirgan kecha jumadan shanbaga o'tar kechasi edi. Allohning taqdirini ko'ring. Banu Qurayzaning sayyidlari yig'ilishdi. Abu Sufyon ularga qamal juda ham cho'zilib ketdi. Ertaga biz hujumga o'tishni niyat qilib turibmiz. Biz u tomondan shimoldan, sizlar janub tomondan hujum qilinglar, Muhammadni ishini bir yo'li qilamiz. Ular aytishdi, "Ey Abu Sufyon, ertaga shanba. Shanba kuni biz ish narsa qilmaymiz." Chunki shanba kuni Allohga osiy bo'lganlarda Alloh taolo maymunlarga va to'ng'izlarga aylantirib yuborgan. Dedi Abu Sufyon, "To'g'ri bu gapi dedi xayolida. Bo'lmasa buni ertasiga dedi. Yakshanba kuni. Ha bo'pti, uni ertasiga hujum qilamiz, faqat bitta shartimiz bor. Sizlar bizni tashlab ketmasliginglar uchun kafolat bo'lish uchun o'zingizlarda sayyidlaringizdan 10 tasini bizga qo'yib ketasizlar." Dedi. Shunda Abu Sufyon, "Ha, to'g'ri aytgan ekan." Dedi-da, "Mayli, men maslahatlasharman." dedi, qaytib ketdi. Naim ibn Mas'udni mana shu qilgan hiylasi bilan mushriklar bilan Banu Qurayza o'rtasidagi ittifoq buzildi. Agar Abu Sufyon aytgandek ikki tomondan teng hujum qilinganida musulmonlarga haqiqatda katta musibat bo'lgan bo'lardi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu narsani xabarni eshitib, qalbi bir oz xotirjam bo'ldi, lekin hali xatar turgan edi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.